Assalomu alaykum hamma yurtdoshlarimizga, podpischilarimizga, kulgu sevarlariga, san'at sevarlariga boshlanayotgan kun muborak bo'lsin. Mana hozir zominda tong otyapti. Endi havoni aytmasam ham bilasizlar zominning havosi haqida. Endi bunaqasi bo'lmagan. Buni tasvirlab bo'lmaydi, kelish kerak. Güzel tong atyapti. Juda ham chiroyli bo'lib, mana tog'lar ortidan sekin yorug'lik boshlanyapti. Mana shabada ham qimirlab turgan daraxtlardan ham bilsa bo'ladi. Havoning qanaqa ekanligini. Juda ham güzel, o'ta güzel. Yurtimizda bunaqa chiroyli joylari juda ham ko'p. Men doimo qayerga bir chiroyli joyga borsam, albatta sizlarga ulashishga harakat qilaman. Bugun mana zominda tong otdik. Juda ham ajoyib. Mana shu go'zal kayfiyatni sizlarga ham ilingim keldi. Sog' salomat bo'linglar, tan joyingiz sog' bo'lsin. Mana shu erta tongda duolar ijobat bo'ladigan paytda mana niyatim endi ko'rib turgan barcha yurtdoshlarimizga kayfiyatlari doimo a'lo bo'lsin. Xonadonlarda fayz, barakot bo'lsin. Yigitlar yaxshi ko'rgan qiziga uylansin. Qizlarimiz, yigitlarimiz o'zi xohlagan o'qishlarga kirsin. Xudo xolisa o'qishlar mavsumi boshlanyapti, imtihonlarda. Hamma yosh yigit-qizlarimizga faqat omad tilaymiz. O'ylagan yaxshi o'qishlarga kirib ketishsin. Bizni, demak, chet eldan turib kuzatayotgan musofir, vaqtinchalik musofir bo'lgan yurtdoshlarimizga faqat sog'lik tilaymiz. Ishlaringiz baroridan kelsin. Yaxshi niyatlaringizga erishib, yetib yurtimizga tezda yetib kelinglar. Yaxshi kunlaringizda yoningizda turish bizga nasib qilsin. A'lo kayfiyat hamroh bo'lsin azizlar.